Avvalambor assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan yana men Doston Shuhratovich. Do'stlar, bugun sizlarga juda ham yaxshi yangilik va shu orada bitta yomon xabarimiz bor, shum xabarimiz bor do'stlar. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yib, kommentariyaga o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmanglar do'stlar. Agar video yoqsa yoki yoqmasa, shu ozgina bir shu ma'lumotni yetkazganlik uchun menga bir 5000 so'm, 10000 so'm beringlar demayman. Bittagina like bosib qo'ysanglar bo'ladi. Xohlasanglar dislike bosishingiz ham mumkin. Bu hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Bu sizni faqatgina mana shu videoga bo'lgan munosabatingizni bildiradi. Demak, boshlaymiz. Shavkat Mirziyoyev: Temir daftariga kirgan oilalarga 500 ming so'mdan moddiy yordam beriladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston yoshlar va talabalar forumida temir daftariga qayd etilgan oilalarga moliyaviy tomondan yordam berilishini ma'lum qiladi. Mana shu joyda aytib o'taman do'stlar, konditsioner ishlamayapti, u yoq bu yoq oynani ochib qo'yganmiz, bitta ikkita chivin yuribdi, asabni buzib. E'tibor qilmaysizlar, meni ham g'ashim kelib turibdi. Shu chuvillarga bitta so'kib yozishinglar yoki chuvillar uchun like yoki dislike bosib qo'yishinglar mumkin. Ipoteka dasturi doirasida uy joy sotib olish uchun yosh oilalarga qo'shimcha 2000 ta kvota ajratiladi va ushbu maqsadlar uchun byudjetdan 60 milliard so'm mablag' yo'naltiriladi. Shuningdek, yosh oilalarning ipoteka kreditini qaytarishga to'lagan mablag'lari daromad solig'idan to'liq ozod qilinadi. Daftarlarga kirgan oilalarning yangi turmush qurayotgan farzandlariga o'z xonadonida qo'shimcha uy-joy tiklashi uchun 33 million so'mgacha garovsiz kredit ajratilish tizimi yo'lga qo'yiladi. Bu juda ham genialna deydi-ku, juda ham zo'r narsa do'stlar. Agar bu narsa faqat dokumentda, qog'ozda emas, amalda bo'lsa, pashshani o'ldiraman hozir. Ajratish tizimi yo'lga qo'yiladi deyildi-a? Shuningdek, temir daftarda qayd etilgan oilalarning har bir farzandiga o'quv qurollari va maktab formasi sotib olish uchun avgust oyida 500 ming so'mdan moddiy yordam beriladi. Deyiladi Shavkat deydi Shavkat Mirziyoyev. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekiston Respublikasi O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev yoshlar kuni munosabati bilan yurtimizning faol va tashabbuskor yosh avlod vakillaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzolagan edi. Shu joyda aytib o'taman, esilardan o'zingizlarni haq huquqlarni talab qilishinglar uchun bu do'stlar. Esilardan chiqarmanglar, iloji boricha qaysidir idora tashkilotlarga borsanglar, pasportingni ko'paylab kel yoki moddiy yordam, moddiy yordam debman, kam ta'minlangan yoki kam daromad degan narsani olib kel deb qaysidir idora tashkilot aytadigan bo'lsa, 1-iyundan boshlab bu narsalarni talab qilish, so'rash bekor qilindi deb aytinglar, bo'lmasa sizlarni yagon darchagami u bu joyga qayergadir boradigan bo'lsa tashkilotga pasportingni ko'paylab kel deb u bu joyga jo'natadi. 500-600 metr bo'lishi mumkin, kilometr bo'lishi mumkin, uyingizga juda ketib qolishingiz mumkin. Kam daromad degan narsani olib kel yoki kam ta'minlangan olib kel deyishi mumkin. Mahallaga qarab ketishingiz mumkin. Shuning uchun bu narsa 1-iyundan bekor qilindi. Bilmasangiz o'zingiz o'qib oling o'zingiz uchun deyishlarni tavsiya qilaman sizlarga. Bu sizlarni o'zingizlarni haq huquqingizlar do'stlar. Endi do'stlar, shu joyda shu xabarni o'qib eshittirishga majburman. Xabaringlar bor do'stlar, Taliban bilan bo'layotgan voqealar. Afg'oniston, Taliban, o'zingizlar ko'rib bilib yuribsizlar. Iloji boricha videoni mana shu keyingi qismiga qo'yishni o'zim to'g'ri deb bildim. Boshini yaxshi narsa bilan boshladik. Endi qiziqib turgan qon qiziquvchan odamlar uchun kommentariyalarda ko'rdim Taliban haqida odamlarni fikr bildirayotganliklarini. Endi qaranglar, Taliban Tojikiston uchun muhim bo'lgan qarorgohni egallab oldi. Bu yerda hozir mana shu ongi buzilgan deymizmi, bularni qanaqa odam deymiz bilmayman. Mana shu davrda mana shu sharoitlar mana shunaqa ahvol bo'lib turgan bir paytda, koronavirus bir tarafda kelib turgan joyda mana hozir davlatni ichidan Taliban chiqib mana shunaqa ahvol bo'lib turibdi. Bularga nisbatan biz ortiqcha fikr bildira olmaymiz do'stlar. Nimagaki bu global siyosiy muammoga kiradi deb o'ylayman. Shuning uchun manbaga asoslangan holda men bor narsani o'qib eshittiraman. Kommentariyada o'zingizlarning fikrlarini o'zingizlar bildirishingiz mumkin. Kecha 30-iyunga o'tar kechasi Taliban harakati Afg'onistonning Tohar viloyati Farhod
tumanida joylashgan Ahmad Shoh Masudning eng yirik va tarixiy qarorgohi Chamani Xusdehni egallab oldi. Bu haqda Afg'oniston ommaviy axborot vositasi yozmoqda. Ma'lumot o'rnida Ahmad Shoh Masud kelib chiqishi tojik bo'lgan afg'onistonlik siyosatchi. U 1992-2001 yillarda hozirgi Afg'oniston hududida mavjud bo'lgan Afg'oniston Islom davlatining mudofa vaziri bo'lgan. Taliban taniqli sobiq mujohidlar qo'mondonining konferensiya xonasida o'tirgan jangarilarning fotosuratlarini e'lon qildi. Xabarga ko'ra, Taliban qarorgohni egallab olgan va zalda harbiy miting o'tkazgan. Bu rasmlar Afg'onistonlik ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari orasida keng muhokamalarga sabab bo'lgan. Mana do'stlar, o'zingiz buni ko'rishingiz mumkin. Mana. BBC Daryo'ning qayd etishicha, Chaman Xusdeh Afg'onistonning sobiq shohi Muhammad Zohirga tegishli bo'lgan. Ushbu qarorgohdan Ahmad Shoh Sovet Ittifoqi va Talibonga qarshi urush paytida foydalangan. Afg'oniston ommaviy axborot vositasining xabarlariga ko'ra, bu nafaqat Ahmad Shoh Masudning qarorgohi, balki Sovet Ittifoqi va Talibonga qarashli urush davridan muzey bo'lib qolgan. Unda ko'plab harbiy asarlar va esdaliklar saqlanadi. Masudning ba'zi shaxsiy buyumlari ham shu yerdan joy olgan. Ma'lum qilinishicha, Chaman Xusdeh tarixiy joy maqomiga ega bo'lib, uni Afg'oniston mudofa vazirligi madaniyat bo'limi kuzatgan va uning yaxshi holda saqlanishi uchun pul to'lagan. Tojikiston uchun tinchlik uyi ushbu qarorgoh Tojikiston uchun tarixiy va muhim joy hisoblanadi. Bu yerda 1996 yilda prezident Imomali Rahmon va Tojikistondagi muxolifat kuchlari rahbarlari Said Abdulloh Nuriy mamlakatda tinchlik uchun asos yaratgan. Bu joyning tojiklar uchun ahamiyati haqida hatto Imomali Rahmonning o'zi bir necha bor gapirgan. Agar Oliy Kengashning 16 sessiyasi Tojikiston birligiga asos solgan bo'lsa, unda Xusdehdagi muzokaralarda tojiklar o'rtasida tinchlikning asosiy yo'nalishlari yaratilgan degan edi. Emomali Rahmon 2020 yilda Afg'onistonning sobiq prezidenti bo'lgan vaqtida, o'sha vaqtlarni eslab. Tojikistondagi tinchlik muzokaralarining ko'plab ishtirokchilari va jarayon tadqiqotchilari ham mamlakatda tinchlik va birlikni tiklash bo'yicha muzokaralarning eng muvaffaqiyatli davri Xusdehda bo'lganini qayd etadi. Ushbu uchrashuv Afg'onistonning o'sha davrdagi siyosiy rahbarlari Burhoniddin Rabboni va Ahmad Shoh Masud tashabbusi bilan tashkil qilingan. Maqolaga o'zingizlar baho berishingiz mumkin do'stlar. Farroxjon Murodqulov degan odam yozibdilar. Hozirgi vaqtda shuncha narsa rivojlangan vaqtda, bu tarafta koronavirus kelib turgan vaqtda mana shu ishlar to'g'ri yoki noto'g'ri deb o'ylashingizlarni o'zingizlar yozib qoldirishingiz mumkin. Men shu paytgacha tushunganim yo'q, Talibonni hozirgi qilayotgan xatti-harakatlardan asosiy ko'zlangan maqsad nima? Agar bilsanglar, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Biz ham bilaylik, bilmagan odamlar, shu narsadan xabar bo'lgan odamlar bo'lsa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha do'stlar.